Assalomu alaykum azizlar, aziz obunachilar. Yaqinda Nursulton Ro'ziboyevda yangi jangi bo'lib o'tadi. Bu jang 11 may kuni bo'ladi, azizlar. Shundoq ekan azizlar, Nursulton Ro'ziboyevga omad tilaymiz. Yanada azizlar, bu jangni qayerdan ko'rishdi, men sizlarga hozir aytaman. Xo'p, video davomida ko'rib borasizlar. Bu yerga hech qanaqa Telegram kerak emas. Hozir video davomida ko'rasiz azizlar. Shundoq ekan hammaga omad. Nursulton Ro'ziboyevga ham omad tilaymiz. Videomiz qo'llab-quvvatlanglar. E'tiborlaringiz uchun kattakon rahmat. Play Market'ga kiramiz. Play Market'ga kirib, o'sha prilojeniyasiga chat qila olamiz. O'sha poyezdkasiga UzTV yozsak, o'sha yerda chiqadi hamma telekanallar. Men ayniqsa mana shu UzTV Online Uzbekistan degan prilojeniyasiga chat qila olaman. Shu yerda hamma telekanallar bor, shu yerda Rossiya telekanali bor, Bayis degan telekanal. Ana shu yerdan promo efir bo'ladi. Shu yerdan bemalol ko'rishlaringiz mumkin, bezplatni. Sizlar hech qanaqa Telegram kerak emas. Qotmaydi, chotki. Men o'zim doim shu yerdan ko'raman.